Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. Mirziyoyev qayta saylanishiga qarshi, sobiq rektor prezident bo'lmoqchi. Videomizda mana shu mavzuda so'z boradi. Sizdan esa videoga like bosib, bizni qo'llab-quvvatlashingizni so'rab qolamiz. 4-iyun kuni Termiz Davlat Universiteti sobiq rektori Xidirnazar Allaqulov O'zbekistonda yangi partiya tuzmoqchi va 2021-yildagi prezidentlik saylovida o'z nomzodini ilgari surmoqchi ekanini ta'kidlagan video e'lon qilindi. Allaqulov ushbu bayonotni Adabiyot gazetasi bosh muharriri jurnalist Baxtiyor Karim bilan suhbat chog'ida ma'lum etgan. Mazkur suhbatda Allaqulov yangi siyosiy partiya tuzishni maqsad qilganini ham bildirgan. Allaqulov O'zbekistonda iqtisodiy siyosiy tanglik tufayli ishsizlik darajasi ortib borayotganini aytib, hukumatni koronavirus pandemiyasi davrida xorijda qolgan o'z fuqarolarini himoya qila olmaganlikda tanqid qilgan. Aslida iqtisodchi olim bo'lgan sobiq rektor O'zbekistonda odamlarning o'z qobiliyatini ro'yobga chiqara olishida erkinlik ta'minlanmaganidan ham mamlakatda yuqori darajada qashshoqlik mavjudligini ta'kidlagan. 2002-2004 yillarda Termiz Davlat Universiteti rektori lavozimida ishlagan Xidirnazar Allaqulov sobiq Milliy xavfsizlik xizmatining mahalliy rahbarlari tomonidan tashkil etilgan korrupsion sxemalarga qarshi kurash ortidan lavozimidan olib tashlanganini aytadi. Shundan so'ng u O'zbekistondagi bir qator sudlar va Birlashgan Millatlar Tashkiloti Inson huquqlari qo'mitasiga arz qilgani ulardan ijobiy javob olgan bo'lsa-da, hukumat bu qarorlarni e'tiborga olmayotganini ta'kidlaydi. Yangi siyosiy partiya. Uning fikricha O'zbekistonda faoliyat yuritayotgan siyosiy partiyalar amaldagi hukumat tomonidan boshqarilishi va moliyalanishi tufayli mavjud vaziyatni xalq manfaatiga mos ravishda o'zgartirishga qodir emas. Bu partiyalar va ularning dasturlari yaxlit bir millatning manfaatlariga emas, ayrim olingan ijtimoiy guruhlarning manfaatlariga xizmat qilishini ustuvor deb bilishadi, degan Allaqulov. Allaqulovning so'zlariga ko'ra, O'zbekiston xalqining manfaatlariga xizmat qila oladigan, haqiqat va adolat qaror toptiradigan siyosiy partiya tuzishga ehtiyoj tug'ilgan. Biz yozuvchilar, dramaturglar, olimlar, jurnalistlar, blogerlar, nafaqaxo'rlar, ulug'larimiz va yigit-qizlarimiz bilan fikr almashdik. Mana shu fikrlar asosida mamlakatimizda Haqiqat va taraqqiyot sotsial-demokratik partiyasini tashkil etishga jazm qildik, deb ta'kidlagan sobiq rektor. Baxtiyor Karim bilan suhbat davomida Xidirnazar Allaqulov ushbu partiyani tashkil etishda amaldagi qonunchilik talablariga qat'iy rioya etilishi va uni tuzishda jamiyatning dastagi kerakligini bildirgan. Shuningdek, u agar mazkur partiya tashkil etiladigan bo'lsa, 2021 yilda bo'lib o'tadigan prezidentlik saylovida o'z nomzodini ilgari surishini e'lon qilgan. Xalq bu partiyani tuzishimizni qo'llab-quvvatlasa, partiya a'zolari meni prezidentlikka loyiq ko'rishsa, men so'zsiz prezidentlik saylovida ishtirok etaman. Mirziyoyev prezident bo'lmasligi kerak. Ijtimoiy tarmoqda Allaqulov tashabbusi qo'llab-quvvatlangan ko'plab postlar qoldirilgan. Bugun men uchun mustaqil O'zbekiston tarixidagi demokratik jamiyat sari yana bir qadam olg'a qo'yilgan kun. Bugun professor Xidirnazar Allaqulov tomonidan yangi siyosiy partiya tashkil etish tashabbusi olg'a surildi. Men ishonamanki, bu tashabbus albatta siz xalqimiz tomonidan qo'llab-quvvatlaniladi. Xullas, xalqimiz o'zining haqiqiy vakillarini tanlash, ya'ni saylash imkoniga ega bo'ladi. Shu munosabat bilan men ham shu tashabbusni qo'llab-quvvatlashimni bildiraman, deb yozgan Facebook foydalanuvchilaridan biri. Xidirnazar Allaqulov bundan avval O'zbekistondagi qashshoqlik va 2021 yildagi saylovda amaldagi prezident Mirziyoyev nomzodini ilgari surishga yo'l qo'yib bo'lmaslik borasidagi fikrlari ortidan jamoatchilik e'tiboriga tushgan edi. Shu yilning may oyida Baxtiyor Karim bilan intervyuda u marhum Islom Karimov davridagi avtoritarizm va erksizlik tufayli mamlakat aholisining katta qismi qashshoqlik chizig'idan ham tubda yashashga majbur bo'layotganini bildirgan edi. Shuningdek, ushbu intervyuda Shavkat Mirziyoyevni ham jiddiy tanqid ostiga olib, u tomonidan boshlangan islohotlar to'xtab qolgani va mamlakatdagi vaziyat yana ortga qayta boshlaganini ta'kidlagan. Xidirnazar Allaqulov haqida qisqacha ma'lumot.
Xidirnazar Allaqulov yoki Allaqulov o'zbekistonlik iqtisodchi olim, iqtisod fanlari doktori, professor, dotsent. 2002-yilning mayidan 2004-yilning iyunigacha Termiz Davlat universitetining rektori lavozimida faoliyat yuritgan. Surxondaryo viloyatida tug'ilgan. 2020-yilning mayida Adabiyot gazetasi bosh muharriri Baxtiyor Karim bilan bo'lgan salkam 1 soatlik video intervyusida Islom Karimov va Shavkat Mirziyoyev siyosatini, O'zbekistondagi siyosiy, iqtisodiy va ijtimoiy ahvolni keskin tanqid qilib chiqishi bilan keng ommaga tanildi. Ushbu intervyusida u O'zbekistonni dunyodagi eng kambag'al mamlakatlar sirasiga kirganini, mamlakat aholisining aksar qismi kambag'allikda va qashshoqlikda yashab kelayotganini ta'kidlab, mamlakatda tub siyosiy va iqtisodiy ijtimoiy o'zgarishlar kerakligiga urg'u berdi. Ushbu intervyu o'zbekistonliklar orasida keng ommalashib, Xidirnazar Allaqulovning tarafdorlari paydo bo'ldi. 2020-yilning 4-iyunida Xidirnazar Allaqulov navbatdagi intervyusida O'zbekistonda yangi siyosiy partiya Haqiqat va taraqqiyot Sotsial-demokratik partiyasi yaratilishni boshlaganini e'lon qildi. Shuningdek, u 2021-yilda O'zbekistonda bo'lib o'tishi rejalashtirilayotgan navbatdagi prezidentlik saylovlarida qatnashishi mumkinligini aytib o'tdi. Xidirnazar Allaqulov va mustaqil ommaviy axborot vositalariga ko'ra, rektorlik lavozimidan u nohaq olingan va unga nisbatan sun'iy ravishda jinoiy ish ochilgan. U O'zbekistondagi 14 ta sudda, shu jumladan Oliy sudda va inson huquqlari bo'yicha Birlashgan Millatlar Tashkiloti qo'mitasida bu ishda yutib chiqqan va to'liq oqlanib, aybsizligi isbotlangan.